Sergeli Choshtepada, Yuqori Darxon mahallasida ikki xonali kvartiramiz arzonga chiqdi. 69 kvadrat, ikkinchi etaj, kadastrlar chiqqan, новостройка дом da arzon narxda kanalida 48 500 dollarga обзор qilib beramiz. Bu salkam bir xonali kvartirani puliga berib yuborilayotgan joyi. Podъезд eshigimizdan kirganimizda прихожка, тёплый пол qilib qo'yilgan, mana shlanglarni ko'rishlaringiz mumkin. Devorlar oqsuvoq holatida kelib turibdi, обои yopishtirib yuborsalaringiz bo'ladi, laminatsiya qilib bemalol ko'chib kirib yashasalaringiz bo'ladi. 2-2,5 ming dollar atrofida расход i ketadi. Bu birinchi xonamiz. Bundan o'tganimizda ikkinchi xonamiz. Mana oynadan Niyozmat ota masjidining gumbazi ko'rinib turibdi chiroyli holatda. Санузел i, unitaz qo'ysalaringiz bo'ldi, tayyor bo'lib turibdi. Bu yoqda kattakon oshxonasi. Buni alohida uchinchi xona ham qilsalaringiz bo'ladi, endi studiya shaklida bo'lib ketgan bu yog'i. Narxi nima uchun arzon desalaringiz, gazga ruxsatlari chiqqan, gazni tortib kelishga 14 000 dollar расход i bor ekan, 20 ta qo'shni birlashtirib tortib kelish kerak, o'shaning uchun arzon. Arendaga beraman desalaringiz, oilaga 400 dollarga, erkaklarga, yigitlarga qo'yamiz desangiz, 450, 500 dollargacha sharoit qilib berib, arendaga bemalol qo'ysalaringiz bo'ladi. Kvartiramiz faqat naqdga sotiladi. Lokatsiya va telefon nomeri olish uchun Telegram kanalimizga ulanib oling. Profil shapkasida qo'yib ketamiz. Har kuni arzon arzon variantlarni qo'yib boramiz. Kanalimizga ulanib oling.